Peter Panga o'shqadi o'zi ham turishini. O'shqadimi, o'shqamadi? Zinamizga bosh tegib qoladigan bo'lib qoluvdi, plitani olib tashladi u. Xudo xohlasa, endi zina конкретный bo'ldi. Shu yergacha yetib chiqildi. Maydalab tashlaymiz desa, u yerga solib tashlayveramiz dedi. Bitta kran chaqirib olib tashladi mana. Olmaliqdagi zinamiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Olmaliqdagi ishimiz ham, xudo xohlasa, poyoniga yetadi dedi. Опалубка larimiz tayyor, xudo xohlasa, мощный bo'ldi. Yo'llarga ham beton quyadigan bo'ldi. 22 ta ступенька tushgan joyimizga, balandligi 15 dan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Zog'or tepada. Shu krenni kranda ko'tarib olamiz. 3-qavatda mashta. Mansardaga qilganmiz zinani. Shu kran keldi. Mana, xudo xohlasa, ishimiz ham bitdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.